Qo'shni Beshkent vahosi Nosir Xusrov tumanida yashab istiqomat qilib, ijod qilib kelayotgan juda ham fantaziyaga boy Mannobjon boshchiligidagi video tasvirchi do'stlarimiz bugun bizning xizmatimizda. Muxlislarga bo'lgan diqqat e'tibori, xalqimizga bo'lgan izzat hurmati bilan elimizning yuragidan joy olgan xushovoz xonanda, o'zining sado guruhini xalqimizga sado qilib tanitgan Sunnatlajon Quvondiqovni o'zining mehribon singli Navbahorxonning baxt to'yi uchun atab qo'ygan chiroyli qo'shiqlarini sizlarning ko'nglingizga taqdim etadi. Marhamat. Assalomu alaykum mezbonlar hamda mehmonlar. Mana bu yig'ilishimiz asoslovchi do'stim Sanjarbek va mening mehribon singlim Navbahorxonlarning baxt to'yiga qatnashar ekanman. Shu fursatdan foydalanib baxt tilayman, baxtli bo'linglar, qo'sha qaranglar. Bugun singlim uchun bir ajoyib qo'shiq tayyorlaganmiz. Bu qo'shiqqa o'zini hissasini qo'shgan Studiya Aziyaga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va she'rining muallifi Umida Ahad shoiramizga ham rahmat aytaman. Marhamat. Bugun uyimizda yor yor sadosi, misoli oqushday libosing, g'amlidir sog'inchli surnay nidosi, tilolardan bezalsin sening baxting. Bugun uyimizda yor yor sadosi, misoli oqushday libosing, g'amlidir sog'inchli surnay nidosi, tilolardan bezalsin sening baxting. Oppoq orzularing o'shasin singlim, ota uyi endi senga begona. Baxtli quvonchidan quvonar meni ko'nglim, baxtli bo'lgin, taxtli bo'lgin, singilginam baxtlarga to'lib seni yo'rgin. Baxtli bo'lgin, taxtli bo'lgin, singilginam baxtlarga to'lib seni yo'rgin. Ko'zlaringda quvonch, labingda tabassum, quvonching davomiy o'tar tonggacha. Atrofingga nazar tashlagin bir zum, bugun sen uchun ham unutilmas kun. Oppoq orzularing o'shasin singlim, ota uyi endi senga begona. Baxtli quvonchidan quvonar meni ko'nglim, baxtli bo'lgin, taxtli bo'lgin, singilginam baxtlarga to'lib seni yo'rgin. Baxtli bo'lgin, taxtli bo'lgin, singilginam baxtlarga to'lib seni yo'rgin. Unutmagin singlim akaginang so'zin, bardoshim yetmaydi ko'zdagi yoshingga. Yillarga qaratma sen jigaring yuzin, vafoli bo'l sen sevgan yoringga. Oppoq orzularing o'shasin singlim, ota uyi endi senga begona. Singilginam baxtlarga to'lib sen yurgin. Baxtli bo'lgin, taxtli bo'lgin, singilginam baxtlarga to'lib sen yurgin. Baxtli bo'lgin, taxtli bo'lgin, singilginam baxtlarga to'lib.